qancha olim va fizolarga beshik bo'lgan Xivaning ichan qalasi dunyoning to'rt tomonidan kelgan mehmonga eshik ochdi. Nafaqat Markaziy Osiyo, balki okean orti mamlakatlaridan tashrif buyurgan mohir kamonchilar, alqomat polvonlar, devqomat pahlavonlar, tulporida shamoldek yeladigan chavandozlar bitta davraga qo'shildi. O'zbekiston xalqaro etnosport festivaliga mezbonlik qilish asosida xalqlararo diplomatiya, xalqlararo do'stlik ko'prigini mustahkamlashga bel bog'ladi. Xalqimiz azaldan mehmonnavozlikni kiftiga keltirgan, hatto donini cho'qilagan qushning Makka'dan qaytganini ko'rganlar ham bor. Dasturxonining ko'rki shirmaynon, taomlarning sultoni so'zsiz palovxon turadir. Shu kuni oshpazlar o'rtasida o'tkazilgan chempionatda barcha hududlarimizga xos bo'lgan oshlar pishirildi. O'z ishining ustasi bo'lgan qo'li shirin oshpazlarimiz nafaqat keluvchilarni, balki ziyrak hakamlar hay'atini ham hayratda qoldirdi. O'zbek milliy palovimizni ham mahalliy hamda xorijiy mamlakatlardan kelgan sayyohlarga biz tanishtirayapmiz. Ular taniydi, lekin bugun yana amalda ko'rib, tatib ko'rishsin ular. Chunki bizani oshimiz Guinness rekordlar kitobiga kiritilgan 2017-yilda. Butun dunyo bo'yicha chempion hisoblanadi. Bir necha baquvvat bilaklar bilan o'rnidan zo'rg'a qo'zg'atilgan toshlarni osonlik bilan marra chizig'iga olib o'rgan sportchilar qatnashayotgan bahodirlar bellashuvi ayniqsa tomoshaning zo'ri bo'ldi deyish mumkin. Jarayonlarni kuzatib aytish mumkinki, etnosport ishtirokchilaridan katta kuch, mahorat va uzoq vaqt ko'rilgan tayyorgarlik ham taqozo etiladi. Shuningdek, festivalda belbog'li kurash bo'yicha xalqaro turnir, o'zbek jang san'ati, mass wrestling, bahodirlar o'yini va tosh ko'tarish bo'yicha jahon chempionatlari, kamondan otish bo'yicha xalqaro ochiq turniri, milliy kurash, bel olish va uch kurash, turon yaka kurashi, kamondan otish, qushlar ovi va ot sporti turlari bo'yicha sport o'yinlari bor edi. 90 kilogramda o'zimni kuchimni sinab ko'raman. Mass wrestlingdan 3 kara O'zbekiston chempioniman. 1 kara kumush medal jahonda. Bizning kimligimiz, bizning ota-bobolarimiz kimligi bular qiziqtiryapti. Davlat rahbarimiz shunaqa sharoit yetkazib bergandan keyin biz o'zi qilmasa iloji ham yo'q. Faqat biz harakat qilishimiz qoldi xolos. Pokiston jamoasi deyarli barcha turlar bo'yicha kuch sinashyapti. Ammo asosiy maqsad g'oliblikdan tashqari ishtirokchilar bilan ham do'stona munosabatlarni o'rnatishdir. Meros bilan bog'langan etnosport bilan birlashgan Butun jahon etnosport konfederatsiyasi mazkur shior ostida o'tkazgan sammitida ko'plab xalqaro tashkilotlar va 120 dan ortiq xalqaro sport federatsiyalari rahbarlari ishtirok etdi. Muloqotlarda etnik sport turlarining xalqaro miqyosdagi ahamiyati haqida so'z bordi. Bu borada oldinda turgan muhim vazifalar muhokama etildi. Omad, baxt ramzi san, samoviy xumo. O'z tarixidan, urf-odat va ma'naviy sarchashmasidan suv ichgan qadriyatlar bardavom bo'ladi. Xalq o'yinlari ana shu xalqning o'zligi, turmush tarzi bilan bog'liq bo'lgani bois ham asrlar osha avlodlarga yetib kelmoqda. Festivalning tantanali ochilish marosimida ham bu jihatlar e'tirof etildi. Ming yilliklar bilan tengdosh qadriyatlar, urf-odatlar va xalq o'yinlari ajdodlar orqali avlodlarga yetib keladi, ammo ularning bardavom bo'lishida avlodlarning zimmasiga ikki karra ko'proq mas'uliyat tushadi. Xalqaro etnosport festivalini tashkil etgan tashabbuskorlar ham ana shu mas'uliyatni dildan his etgan. Bunda nafaqat turkiy xalqlar, balki dunyoning ko'plab davlatlarining boshini qovushtirish, birgalikda rivojlanish ko'zda tutilgan. Butun jahon etnosport konfederatsiyasi raisi Najmiddin Bilol Erdo'g'on bilan uchrashuvda ham shular haqida so'z bordi. Unda xorazmlik yoshlar va Xiva shahrida mehmon bo'lib turgan yosh sportchilar ishtirok etdilar. Kuni kecha rasmiy ochilish marosimi avvalida hurmatli prezident Shavkat Mirziyoyevning festival ishtirokchilariga yo'llagan tabrigi o'qib eshitildi va unda haqiqatan hurmatli prezident yoshlarni qo'llab-quvvatlash, etnosportni rivojlantirishning xalqaro miqyosdagi ahamiyati haqida juda o'rinli fikrlarni bildirgani e'tiborimni tortdi. Bu haqda o'zaro uchrashuvimizda ham fikr almashgan edik. Yoshlar bilan muntazam ishlab kelayotgan inson sifatida bu so'zlardan qattiq ta'sirlanganimni bayon etmoqchiman. Davlatingiz rahbari ning yoshlarga qaratayotgan e'tibori, sportni rivojlantirish, ayniqsa qadim xalq o'yinlarini saqlab qolish borasidagi sa'y harakatlari tahsinga loyiq. Bu borada O'zbekiston va Turkiya rahbarlarining qarashlari o'xshash. Har bir xalqning o'z epolari, afsonaviy qahramonlari bor. Ular dengiz mavjlarini jilovlay oladi, tog'ni urib talqon qila oladi. Avlodlar doim ulardan iftixor etib, faxrlanib yuradi. Ularning esa martligi, jasurligi, bag'rikeng va tantiligi shubhasiz qahramonga aylantirgan. Etnosport yangi
qahramonlarni kamol toptirish, kashf etishga xizmat qilishi bilan ham ahamiyatlidir. Muhimi ularning aksariyati O'zbekiston zaminida shuhratga erishdi, kashf etildi.